Ya'ni o'zini katta tutish, o'zini boshqalardan afzal bilish, man ulardan ustunman, ular mandan past degan e'tiqodda bo'lishni va shunga taqozo qiladigan gap, so'z, xatti harakat, amallarni qilishni kibr deydi. Lug'atda mana shu ma'nosini beriladi. Payg'ambarimiz alayhissalotu vassalom kibrni ta'rifida aytganlarki, huva, ya'ni kibr, batarul haqqi va g'amtun nasi. Kibr haqni inkor qilish, odamlarni haqir sanash, past sanash, xor sanash. Imomi G'azzoliy o'zlarining mashhur kitoblari Ihyo Ulumuddinda kibrni ta'riflab aytadilarki, kibr bir odamni o'zini katta sanashi, boshqalardan ustun o'zini bilib, ularni xor-zoru hech narsaga arzimaydigan tarzda nazar bilan qarashni kibr deyiladi, deyiladi.